Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana qabulimiz davom etmoqda. Qabulimizga bir bemorimiz keldi. Yaxshi quvonarli xabar bilan bo'lishim keldi. Bolachamiz 1 yosh bo'ldi. Mana Xudo xohlasa bular dekabr oyida 7-8 oyligida ovqatlanayotgan paytida yig'lab qotib qolish holati, ya'ni ARP kuzatilgan. Bolachamizga mana egi qilishib, bolachamizga Kompleks dorisini yozib berishgan. Kompleks dorisini bular 2 mahal ichishardi. Mana bolachamiz 1 oylik davo choralarini qildik. Mana ARP diagnozi bilan o'sha payt kelganlarida egi qiluvdik. Bosh mechka bosim baland bo'ldi. Mana bugun qayta tekshirganimizda 907 ancha pasaygan, hamma yomon ko'radigan Fenibut dorisidan berdik. Kompleksdan bemorimizni to'xtatdik ichishidan. Mana bolachamizning holati yaxshi. Onasi yaxshi bolachamiz? Hech qanaqa o'z kompleks dorisini ichilmayapti. Tushunarli. Mana bolachamiz 1 oy davomida biz bergan kalsiy dorisini ichgandan keyin tishlari ham chiqdi onasi. Bolachamizda 3 ta tishi ham chiqdi. 1 oylik natija yaxshi bu ham. Inshaalloh davo chorasini davom ettiramiz yana 1 oy va umuman boshqa kompleks dorisini yaqiniga ham yo'lamaydi. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Agar sizda ham farzandingizda xuddi shunaqa muammolar qilayotgan bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. 1 oylik dori bilan inshaalloh hammasini yaxshi qilib beramiz. Dorilarimiz qimmat emas. Onasi dorilar necha pul bo'ldi taxminan? 500 mingga bordimi? 500 mingga ham bormadi. Tushunarli. Allohning izni bilan, Allohning rejasida bor ekan, bolachamiz mana kompleks dorisidan chiqdi. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Salomat bo'linglar, kuningiz xayrli o'tsin.